Toshkent viloyatida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining sonini kamaytirish, shuningdek, yo'l harakati qoidalarini keng ko'lamda targ'ib qilish maqsadida viloyat hududida targ'ibot avtokarvoni tashkil etildi. Targ'ibot avtokarvoni ishtirokchilari hamda avtomobillar Yangi O'zbekiston bog'i oldida yig'ilishdi. Yuk avtomobillariga targ'ibot materiallari joylashtirildi. Dastlabki manzil Yuqori Chirchiq tumanining Yangi bozor shahri bo'ldi. Mazkur joy transport vositalarining gavjumligi, harakat ishtirokchilari ko'p to'planadigan hudud hisoblanadi. Shu sababli targ'ibotchilar dastlabki tushuntirish ishlarini aynan shu joyda boshlashdi. Shu yerning o'zida tadbirga qiziqish bilan qaragan fuqarolar bilan suhbatlar tashkil etildi. Yo'l transport hodisasi larni qanday kamaytirish mumkin? Qoidabuzarliklarning oldini olish uchun nima qilish kerak? Kabi savollarga javoblar berildi. Ushbu mavzuda ishtirokchilarning fikr mulohazalari tinglandi. 100 marta eshitgandan bir marta ko'rgan afzal deydi xalqimiz. Shu ma'noda targ'ibot avtokarvoniga qoidabuzarliklarning ayanchli manzarasi muhrlangan transport vositalari ko'rgazma sifatida maxsus evakuatorga yuklandi. Kechagina egalarining uzog'ini yaqin, og'irini yengil qilib yurgan bu temir tulporlar yo'l harakati qoidalarining qo'pol tarzda buzilishi oqibatida bir uyum temir parchalariga aylangan. Afsuski, bu halokatlar insonlar umriga ham zomin bo'ldi. Parkent tumani markaziga kelib to'xtagan targ'ibot avtokarvoni odamlarni o'ziga jalb etdi. Asta-sekin uning atrofini harakat ishtirokchilari egallashdi. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari ularga og'ir oqibatli yo'l transport hodisalari, ularni keltirib chiqarayotgan omillar to'g'risida ma'lumot berishdi. Tadbir shu bilan nihoyasiga yetmaydi. Uni yo'l transport hodisalari tahlili asosida viloyatning barcha shahar va tumanlarida o'tkazish rejalashtirilgan.